biznesga sarmoya kiritish, kontrakt to'lash, xalqaro bozorda ishlash va shu kabi rejalarni amalga oshirish uchun moliyaviy tomonlama qiynalyapsizmi? Bugun Menejment va zamonaviy texnologiyalar universitetida aynan mana shunday muammolarga duch kelayotgan hamyurtlarimiz uchun maxsus forum bo'lib o'tdi. Albatta, UMFT universiteti shu axborot texnologiyalarining shu IT sohasida raqobatbardosh kadrlarni tayyorlash maqsadida barpo etilgan. Mana bugungi tadbirimiz o'sha raqamli iqtisodiyot tadqiqot markazi bilan birgalikda o'sha freelancerlik faoliyatiga bag'ishlangan forum o'tkazib turibmiz. Bu forumning asosiy mohiyati shundan iboratki, yoshlarimizni IT sohasiga qiziqtirish, dasturlash malakalarini oshirish, xorijiy tillarni bilish hamda xalqaro freelancerlik bozorlarida erkin faoliyat yuritib, shu IT sohasidagi o'z faoliyatlarini boshlash, ya'ni o'sha o'zi ishlab chiqqan mahsulotlarni yana respublikamizdan tashqariga, xorijiy davlatlarga eksport qilish va bu bilan demak o'ziga ma'lum bir miqdorda moliyaviy ko'maklar olish yoki bo'lmasa o'sha pul mablag'larini ishlab topish bilan bog'liq masalalarga yo'naltirilgan ma'lumotlarni yoshlarga berib o'tamiz. Forum doirasida mamlakatimizning yetakchi freelancerlari tomonidan qanday qilib freelancerlik platformalarida ro'yxatdan o'tish va birinchi buyurtmani olish bo'yicha nazariy va amaliy mashg'ulotlar tashkil etildi. Bugun freelancerlikni rivojlantirish bo'yicha tadbirga tashrif buyurdim. Bu yerda ayol-qizlarni IT'dagi o'rni va freelancerlik yoki on-site ishlash haqida faktlarni tushuntirib berdim. Freelancerlik ayollarni orasida rivojlantirishni maqsad qilib qo'yganman. Upwork platformasida o'zim freelancer bo'lib ishlayman. U yerda jamoa tuzmoqchiman, qiz ayollardan tashkil topgan bo'lib, o'zimga shogird qizlar yig'moqchiman. O'shanga bu yerga qizlarga hadiya sifatida 20% chegirma bilan o'zimni kursimni taklif qildim. Bo'lib o'tgan tadbirimizdan yoshlar, qizlar freelancerlik haqida ma'lumot olishdi. Aslida nima? Ko'pchilikning hozir xabari yo'q, lekin Upwork platformasi rivojlanib kelmoqda. Shunaqa tadbirlarni ko'proq tashkillashtirib borsak, Upwork platformasi rivojlanib yoshlarimizni o'zligini o'ziga ta'minlash, mantiqlash borasida bilimlari oshib boradi. Bugun freelancerlik to'g'risida forum o'tkazildi. Men bu forumda Upwork platformasi haqida speaker sifatida tashrif buyurdim. Bu freelancerlikni rivojlantirish to'g'risida va raqamli iqtisodiyotga bo'lgan 21. asr talabiga bo'lgan bu kabi forumlar bundan keyin ham ko'proq amalga oshirilsa, menimcha yurtimizdagi endi rivojlanayotgan kasblar bundan ham rivojlanadi, yoshlarimiz ko'proq ma'lumotga ega bo'ladi. Bugungi forumdan juda xursand bo'ldim, chunki yoshlar qiziqishlari katta freelancerlikka bo'lgan va bundan keyingi yana uchrashuvlar, forumlar tashkil qilinsa, kelamiz xudo xolasa, juda yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Men o'zim bu forumga Andijondan tashrif buyurdim. Bu kabi uchrashuvlar faqat Toshkentda emas, boshqa viloyatlarda ham, chekka joylarda ham amalga oshirilsa, menimcha butun O'zbekiston yoshlariga foydali bo'ladi deb o'ylayman.